Assalomu alaykum. Bugundan boshlab biz VSCode da, ya'ni VSCode IDLEsida dastur yozamiz. Doim shunda dastur yozamiz va IDLE degani nima degani? Integrated Development Environment degani. Ya'ni bu qisqa qilib aytganda, o'zbekcha qilib aytganda dasturlash muhiti hisoblanadi. Mana yerga welcome deb yozib qo'yibdi. Doim birinchi dastur o'rnatilgandan so'ng birinchi ko'rinishda bo'ladi. Men Pythonni extensionlarini qisqartmalari, ya'ni kengaytmalarini o'rnatib oldim. Ya'ni misol uchun extension bu document fayl bo'lsa doc extensioni, document x fayl bo'lsa x yoki excel fayl bo'lsa xls extensioni bo'ladi-ku. Xuddi shunday buniki ham .py, ya'ni .py extensioni bor. Bu yerda yangi fayl yaratish mumkin. Mana bu yerda rangini o'zgartirish mumkin. Temaning, ya'ni ushbu oynaning har xil o'rnatmalar, sozlamalar, kalitlarni ulash, ya'ni kalitni ulash degani klaviatura kalitlari. Albatta biz new file ga bossak bo'ladi. New file chiqdi mana shu yerda. Welcome ni o'chirib tashlasak ham bo'ladi. Xo'p, endi new file bu hozir qaysi dasturda yozishni bilmayapti. Shuning uchun Ctrl S tugmasini bosamiz, ya'ni uni saqlab olishimiz kerak. Saqlash uchun qayerga saqlash kerakligini ko'rsatadi bizga. Biz undan oldin buni doimgidek biz documentsga saqlaymiz, ya'ni ma'lumotlar, hujjatlarga, ya'ni buni shunchaki VSCode ning qisqartmasi deb .py desangiz, o'zi avtomatik ravishda Python fayl sifatida saqlaydi. Save bossak, mana vsc.py, ya'ni mana Python ning belgisi chiqdi. Bunda yana xohlagancha kod yozish mumkin. Mana bu yerda Python extension loading bo'lyapti, ya'ni ichkarida shu o'rnatilgan Pythonni o'rnatganmiz-ku kompyuterga. O'sha orqali bizdan kengaytmasini o'rnatib olyapti, sozlab olyapti desak bo'ladi. Endi tezda bitta kichik kod yozamiz. Print, mana bitta qavsni ochsangiz avtomatik ravishda ikkita qavs ochiladi. Buning eng oddiy qulayliklardan biri birdaniga ko'rinadi va bitta qo'sh tirnoq ochsangiz birdaniga yopilib ham ichida o'rtada kursor turadi. Salom Bobur deb yozib chiqarib bersin. Enter. Bunda Ctrl F5 tugmasini bosishimiz mumkin. Ctrl F5 tugmasini Salom Bobur deb yozamiz yoki mana bu yerda Run Python file in terminal dan chiqadi. Mana endi Salom Bobur chiqarib berdi. Boya Shift F5 ni bosibman. Bu debug qilyapti, ya'ni xatolikni to'g'rilash uchun biror nimalar deb aytibdi. Ctrl Z ni bossak chiqadi yoki bo'lmasa mana bu yerda kill terminal desak birdan yangilab chiqib ketadi. Endi Ctrl bilan Ctrl ni bosib turib roller ni bossak, ya'ni klaviaturaning rollerini oldinga, orqaga burasak yaqinroq ko'rinaveradi. Buni men nastroykalardan, ya'ni sozlamalardan to'g'rilab oldim. Ya'ni sozlamalarga kiramiz, settingsga kiramiz, yana o'sha settings deyiladi. Sozlamalar va mana bu yerga zoom deb yozsangiz, zoom va mana bu ptichka deydi ruschalab, belgini bosib qo'yish kerak. Ya'ni zoom the font of the editor when using mouse wheel and holding. Ya'ni sichqonchaning wheel rolleri, ya'ni qisqa qilib aytganda balonchasini yurgizish kerak deyapti. Yurgizishni yoqib qo'yish, kontrolni bosgan holda deyapti. Va mana shu buguncha mana shu VSCode bo'yicha shular. Obuna bo'lishingizni xohlayman va YouTube kanalimda ko'pgina ma'lumotlar bor tabiiyki. Bemalol obuna bo'lib, yoqmasa bemalol dislike bosishingiz mumkin, yoqsa like bosavering. Bu o'zingizga havola. Hatto yoqsa bosmang demayman, chunki qancha ko'p like'lar, kommentlar bo'lsa, izohlar bo'lsa,
YouTube platformasi shunga asoslangan, avtomatik ravishda YouTube odamlarga tavsiya qilaveradi. Shu bilan VSCode haqidagi dasturimiz yakuniga yetdi. Darsimiz keyingi darslarda ko'rishguncha